Ona mani uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Ha, tilginangga tirsak chiqqan. Qayerga ketaman? Просто kirib qoldim. Ana shu qo'shni kelinga o'xshab медсестра qizga uylantiraman seni, nasib bo'lsa. Tomirga birga bir tushadi. Qachon o'sha, ona? Ha, sabr qil, tuzalib olaymi? Mani yigit yeyishimga baroqchonmi? Ya. Kimga uylantiryapsiz mani? Nima qildi? Qoshini qarang, indirjitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib yeysan, зато медсестра. E, uylanadimi yo'qmi manga? Parajnikka turibmanmi bera? Uylanadi. Xola! Медсестра kelin olibsizmi? Xudoga shukur, kelinim медсестра. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. E, kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshigul, Qoshigul. Qoshigul! Qoshigul qara kelayotganda. Ko'rdingmi, bolam, obro'yda bor. Yetkazganiga shukur, onajon. Ha? Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor uzr, подкожа ketibdi-da. Mandan uch.